Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan ko'pchilik uchun notanish bo'lgan mavzulardan biri platsenta haqida gaplashamiz. Platsenta bu homiladorlik davrida hosil bo'ladigan alohida a'zo hisoblanib, bu ona bilan bolani o'rtasidagi barcha aloqalarni uzluksiz ta'minlab turadi. Xo'p, platsenta har yon to'qimasidan rivojlanadigan alohida a'zo bo'lib, uning shakli, vazni hammada har xil bo'lishi mumkin. Asosiy vazifalari quyidagicha. Birinchi vazifasi ona va bola o'rtasida kislorod aloqasini ta'minlaydi, ya'ni ona va bola o'rtasida qonda gazlar almashinuvini ta'minlab beradi. Ikkinchi vazifasi ona va bola o'rtasida moddalar, oqsil, yog', uglevodlar, minerallar, vitaminlar almashinuvini ta'minlab beradi. Uchinchi vazifasi esa bu himoya vazifasini bajaradi. Himoya vazifasi bu onadagi turli xil infeksiyalar yoki qonda aylanib yurgan turli xil kimyoviy vositalarni homilaga o'tishiga to'sqinlik qiladi. Lekin har doim ham emas. Ba'zida spirtli ichimliklar, alkogol, sigaret ta'siri hamda turli xil platsentar baryerdan, platsentar to'siqdan o'tadigan dorilarni xavfini saqlab qola olmaydi. To'rtinchi va asosiy vazifasidan biri ona va bola o'rtasidagi qon aylanishining asosiy ta'minlovchisi hisoblanadi. Bola kindik tizimchasi orqali yo'ldoshga bog'langan bo'ladi va shu orqali onadan oziq moddalar, kislorod hamda turli xildagi mineral moddalarni oladi. Bolada hosil bo'lgan chiqindilar esa kindik tizimchasi platsenta orqali onani qoniga o'tkazilib beriladi. Xo'p, platsenta muhim vazifalarni bajarishdan tashqari ko'pchilik ayollarimiz homiladorlik davrida, hatto o'zistlarimiz ham platsentani tuzilishi yoki joylashiga uncha ko'p ahamiyat berishmaydi. Faqat boladagi struktura o'zgarishlariga qarashadi. Lekin platsentani xalq orasida pastda joylashibdi yoki erta qariyapti, shishgan degan diagnozlari uchrab turadi. Platsenta pastda joylashsa xavflimi? Ha, o'zi qancha normada bo'lishi kerak? Platsenta bachadonni ichki bo'g'zidan 5 sm dan yuqori joylashishi bu ideal normal holatda joylashish deyiladi. Agarda 5 sm dan pastroq joylashadigan bo'lsa, platsentani pastda joylashi hisoblanadi. Bu tez-tez qon ketishlar, periodiskiy og'riqsiz qon ketishlar bilan xarakterlanishi mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, sizda agarda homiladorlik davrida yo'ldosh pastda deyilgan bo'lsa, yo'ldoshingizda struktura o'zgarishlar, yo'ldosh qariyapti yoki kalsinatlar bor deyilsa, hech ham kechiktirmasdan shifokorga murojaat qiling. Agarda sizda yo'ldosh bilan bog'liq muammo aniqlangan bo'lsa, zudlik bilan kechiktirmasdan Vatan tibbiyot markazi shifokor ginekolog qabuliga yoziling va o'zingiz uchun kerakli konsultatsiyani oling.